بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته alloh subhanava taolo navbatdagi darsimizni o'zi barchamizga manfaatli qilsin allohni o'ziga suyangan undan yordam so'ragan holda navbatdagi darsimizni boshlaymiz biz imom moturidiy rahimahulloh haqlarida har turli tuhmat gaplar tarqalayotganligi e'tiboridan aynan imom moturidiy rahimaullohning o'zlarini kitoblarini o'rganishlik u zotning o'zlari asarlarida keltirgan gaplarni aynan o'zlaridan e, keltirib so'rab o'rganishlik va odamlarga aslida imom maturidiy ahli sunna val jamoaning e, yetakchi imomlaridan tarix mobaynida zafar quchgan e, raddiyalari e'tiqodiy mujodalalarda o'zlarining atrofidagi barcha adashgan toifalar ichida ulardan g'olib kelgan imom va ularning maslaklari ahli sunnaning nisbatiga haqdor ekanliklarini isbotlash uchun bu darslarni boshladik alloh taolo albatta barakotli qilsin ulug' zotlarning qilgan xizmatlarini bizga haq taolo o'zi foydali manfaatli qilsin demak imom motriddiy rahimaullohning nasablari ismlari to'g'risida biroz kirish qilgan edik bugun kitob to'g'risida gaplashamiz kitob <coughs> tavhid kitobi bu kitobni bugungi mavzuyimizga ya'ni unvon sifatida tanlab oldik ikkinchi darsimiz tavhid kitobi asari haqida bu asar nima sababdan yozilgan bir ikkinchidan uslubiyati qanaqa uchinchidan kitob o'zining ichiga nima mavzularni qamrab olgan to'rtinchidan kitob kimlarga qarshi raddiyalar beradi kitob o'zi raddiya ichida kimlar asosan muxolif e, ya'ni abu mansur maturidiy rahmaullohning kitoblari kimlarni hadafga olgan yoki kimlarning hujumiga mudofaa sifatida raddiya beryapti nima uchun kitobda faqat alloh taoloning sakkizta sifati keltirilgan xolos bu mavzuni ham ahamiyati o'rni kelganda gaplasharmiz bugun qisqa muxtasar kirish qilamiz chunki bugun maturidiy rahimullohning aqida maslaklari ahli sunnaning imomi ekanliklariga tana yetkazmoqchi bo'lgan toifalar jamoalar maturidiylar faqat sakkizta sifatni tan oladi xolos degan xulosani yasashyapti asli bu yolg'on tuhmat bo'xtondan iborat ahli sunna val jamoaning imomi bo'lgan maturidiy rahimaullohning kitoblarini to'liq o'qimasdan u kishiga uzoqdan turib berkinib olib tuhmat tarqatuvchi uslubni qo'llayotgan odamlarni ishi imom maturidiy rahimaulloh sakkizta sifatni nima uchun keltirdi boshqa sifatlar haqida nima uchun kirishmadi buni o'rni kelganda gaplashamiz va bu to'g'rida inshaalloh yetarli xulosalarni chiqaramiz va kitobning ahamiyati kitobning ahamiyati bu kitobni o'rgangichdan nima manfaat bor tarixiy asarmi bu yo bugun ham bunga bizning ehtiyojimiz bormi bu masalalarga ham inshaalloh biroz aniqlik kiritishga harakat qilamiz avvalo kitobning yozilish sababi imom motriddiy rahimaullohni avvalgi suhbatimizda aytdik ikki ming e, o'ttiz sakkiz ikki yuz o'ttiz sakkizinchi hijriy sanada dunyoga kelgan taxmin degan masalalarda e, vafotlari uch ming uch yuz o'ttiz uchinchi sanada bo'ldi deyilgan mana shu oraliqni e'tibor qaratsak abbosiy xilofoti abbosiylarning o'ttiz yillik o'ttiz ikki yillik xilofoti cho'kkan suqutga uchragan davriga to'g'ri keladi imom moturidiyning dunyoga tavallud topgan yillari taxminan masalan uch yuz e, yigirma sakkiz desak yoki uch yuz qirq sakkiz desak misol uchun e, abbosiylarning xilofoti ikki yuz e, bir yuz to'qson sakkizda boshlanib bir yuz to'qson sakkizinchi hijriy sanada boshlanib Iı, ma'mun xilofoti ya'ni mo'tazilalarni davlat sistemasini qo'lga kiritib mo'tazilalik davlatning aqidasi sifatida qabul qilinib atrofdagi ahli sunnalarga nisbatan bosim ularga nisbatan repressiya uyushtirilgan davr o'ttiz yillik davr islom tarixini oching bir yuz to'qson sakkiz bilan ikki yuz o'ttiz ikkinchi sanani ko'ring ikki yuz o'ttiz ikkinchi sanada mutavakkil taxtga ke keladi va u ahli sunna val jamoaning aqidasi haq ekanligini tan oladi va o'zining atrofidagi barcha mo'tazilalarning hammasini quvadi o'sha mirrisiy marrisiy deganlari yoki ibn dovud deganlari bir qancha mo'tazilalarni enalarini quvadi va ahli sunna uchun imkoniyat yaratladi ahli sunna endi davlat sifatida o'ttiz yil bosim bilan odamlarning e'tiqodlarini majburlab mo'tazila qilgan davrda imom motiriddiy rahimaulloh kabi zotlarga imkoniyat tug'iladi chunki tarqab qolgan davlat butun boshli hammani mo'tazila qilishlikka siyosiy bosim bilan kuch quvvat bilan harakat qilgan va buni raddiyasi uchun Uh, ahli sunna val jamoa ulamolariga imkoniyat tug'ilgan mana bu imkoniyatni ichida uh, shomda imom ashariy uh, abu uh, muso ash'ariyning avlodlaridan bo'lgan uh, ashariy rahimahulloh va samarqandda uh, abu mansur maturidiy rohimaulloh uh, bu ishni zimmalariga olishgan va asosiy kitobda mo'tazilalarni hadafga olingan kitobda kim hadafga olinganligi to'g'risida to'xtalamiz mavzuyimizda bor e, nima uchun desa chunki mo'tazilalar davlatning e, dastagi bilan ular davlat tomonidan olgan imtiyoz bilan ahli sunnalarga qarshi juda katta ishlarni qilishgan va ular asosan aqlga har narsani solib ko'rish va aql mujodalasi bilan qur'on va oyatlarni tushuntirishga urinish oqibatida islom dinini juda noto'g'ri o'zangga tortqlashga harakat qilishgan kitob mana shu sababdan yozilgan va tabiiyki aqlga imkon berilganligi uchun ya'ni ma'mun bilan to mutavakkilgacha bo'lgan orada bir qancha xilofot podshohliklar abbosiy xilofotini iqtidorda bo'lgan davrida aql naqldan ustun turadi degan g'oya ideologiya motazilalarning bayrog'i shiori slogan darajasiga chiqqanligi sababli atrofni ateistlar ham bosib ketgan chunki ateist dahriylarni tushuncha dunyoqarashi har narsani ko'zimiz ko'rganini aqlimiz tushunganini qabul qilamiz boshqa narsani qabul qilmaymiz degan mezonga suyanadi shuning uchun ateistlarga ham e, raddiya sifatida kitobda e, joy ajratilgan kitobni yozilish sabablaridan biri shu va bu kitobda e, barcha birdek aytadi aqidaning aqidani tushunishlik uchun insonda ma'rifat nazariyasi bo'lishi kerak ana shu ma'rifat nazariyasi nimalarga suyanadi desa aql va naqlga suyanadi faqat aqlni o'ziga ma'rifat suyanishligi kifoya emas bu ma'rifatni e, suyanchig'i aql ham bo'lishligi to'g'risidagi teoriyani yangi bitta tushunchani ya'ni usulni e, yani, metod metodologiyani e, imom motriddi rahimaulloh mana shu kitoblarida fosh qilganlar imom motriddi rahimahulloh o'zlarini ilmda mantiqda e, qur'on sunnatni yaxshi tushunish ularning asli ma'nosi salafdan kelayotgan ma'nosini qanday isbot qilish isbotda hech qachon ya'ni ivitol botil qiluvchi sifatni inkor qiluvchilarning tariqasiga o'tib ketmaslik usullarini ko'rsatadilar va bu mujodalalarda har qanday toifa bilan bo'lgan bahsning oqibatini natijasini ko'rsangiz imom maturidiyning usullari g'alaba qilib chiqqanligini ko'rasiz ya'ni u kishiga qarshi raddiya ber olmagan davrida hech kim chunki ularning tushuncha fikr kitob va sunnatga salaf fahmi bilan suyanish mavzusida imom motridiy aynan salafning aqidasini sobit qilgan buni inshaalloh kitobi davomida ko'ramiz kitob tavhid kitobi kitabu tavhid imom moturidiyga tegishli dedik bu kitob hozir yagona qo'lyozmasi bor ekan bu e, yagona qo'lyozma hozir qayerda turibdi bu cambridge universiteti kutubxonasida turibdi ekan uch ming olti yuz ellik birinchi raqam bilan saqlanar ekan cambridge universitetida biz inshaalloh robbil alamin alloh taolo ala umrimizga barakat berib tursa hayotimiz mobaynida imkoniyat tug'ilsa bu cambridje universitetida bizning bobolarimiz aqida ma'nosida dunyoda bugungi kunda oltmish foizga yaqin musulmonlarni tarixda ham oltmish yetmish foizga yaqin musulmonlarning aqidasini asl manbasi hisoblangan maturidiylikni asarlari bu bu asar bizni haqqimiz aslida bu asarga merosxo'r bizmiz inshoalloh mutasaddi shaxslar bilan inshaalloh bu mana islom sivilizatsiyasi markazini asosiy oldiga qo'ygan maqsadlardan biri shu dunyoning qaysi burchagida bizning ajdodlar yozgan asarlarning qo'lyozmalari bo'lsa olib kelish alloh nasib qilsa shu kitoblarimizni ham vatanga qaytarish rejalari bor alloh taolo bu rejalarni amalga oshirishimizna o'zi yordamchi bo'lsin kitobni birinchi tadqiq qilgan e, nashr e, ya'ni doktor fathulloh xalif tarafidan tayyorlangan ekan bir ming to'qqiz yuz yetmishinchi yilda bayrut shahrida dorul mashrik bosmaxonasida chop qilingan birinchi bu kitob bir ming to'qqiz yuz yetmish to'qqizinchi yili aynan mana shu nusxa ya'ni tahqiq qilingan nusxasini istanbulda islomiy maktaba nashriyot matbaa uyida qayta nashr qilingan ekan keyin xuddi shu nusxani misrda suratga olib dorun jamiyatil e, misriya bosmaxonasida qayta chop qilingan ekan ikki ming uchinchi yilda turkiyada anqarada ya'ni vaqf diyonati bosmaxonasida amalga oshirilgan nashr yana bitta nashr buni doktor muhammad arushiy va doktor bakr tubol o'g'li tahqiq qilgan turk birodarlarimiz ya'ni ilm borasida bizning maturidiy aqidamizni e, qayta o'rganib tahqiq qilgan zotlar sababi birodarlar usmoniy xilofatining barcha e, ayollari ularga tobe bo'lgan e, hanafiy mazhabiga mansub bo'lishgan va aqidalari moturiddiy bo'lgan va mana shu o'rinda aytaylik ya'ni biz zamonamizga bog'lab ketishimiz kerak nima uchun moturidiylikka hujum boshlanadi nima uchun biz e'tibor bersangiz e, hech qachon masalan e, asl asoslarga suyangan masalan hindistonda o'qidi deylik misrda o'qigan haqiqiy ilmga e, e'tibor bergan ulamolar tomonidan moturidiylarga qattiq e, tanqid ya'ni gap yo'q masalan deylik bugun yer yuzida eng mashhur ulamolardan biri muhammad hasan valad hafizahulloh maturidiylar haqida og'zidan bol tomib gapiradi moturidiy ash'ariylarni ahli sunnaning ayni mazhabi deydi bu valaddaduga o'xshagan zotlarning e, mezon ma'nosida solishtiraman desangiz bugun maturidiylarga tanqid qo'shtirnoq ichida de tanqid demaymiz buni ham lekin tanqidga o'xshagan har xil gaplarni gapirayotganlar geplar, xuddi karvonga qarab akillayotganlarga o'xshab qoladi chunki ular hech kim emas imom maturidiyni tahorat qilganda tushgan suvga arzimaydi bular nimaga chunki imom moturidiy tahorat qilsa uni poklab tushyapti suv u suvni shunaqa ahamiyati bor lekin bularni qilayotgan ishi butun boshli islom ummatini aqidasini loyqalayapti tozalamayapti loyqalayapti mana shu uchun ham bu masalalarga e'tiborimiz jiddiy bo'lish kerak 2006 yilda doril kutubil ilmiyada nashriyot matbaasi deb chop no, qilingan uni matnini doktor asim ibrohim kayyoli degan kishi tayyorlagan ekanlar ikki ming o'n sakkizinchi yili al azhariyya lituros matba nashriyot uyida e, taqdim qilingan nashr bor uni doktor saat muhammad ibn hattob tahqiq qilgan tadqiq qilgan nashrga tayyorlagan demak asarni doktor bakr tubol o'g'li tarafidan qilingan turkcha tarjimasi ilk bor ikki ming ikkinchi yilda nashr qilingan bo'lsa ikki ming o'n sakkizinchi yilda uni o'n uchinchi nashri amalga oshirildi bular nima uchun aytyapmiz bular bizga kerak ya'ni bu maturidiya aqidasi to'g'risida kitobi tavhidning ahamiyati ilmiy doiralarda e'tiborli ya'ni ilmiy doiralarda e'tiborli bo'lganligi uchun bu kitobni qayta tahqiq tadqiq qilib nashriyotlarda kitob qilib chiqarishyapti şey ilmiy doiralar biz aytayotgan odamlar oddiy odamlar emas biz aytayotgan odamlar bugun moturidiylarni tanqid qilmoqchi bo'lib o'zi kashandalik qilib yurgan odamlar emas buni ahamiyatini bildirishimiz kerak demak kitobni sababini tushuntirdik sabablardan yana biri o'sha davr yunon falsafasi faylasuflarning aqida e'tiqod masalasidagi aqliy xurujiga qarshi kitob yozilgan <laughs> va bahs sabablari maydonlarida kelib o'rganib to'xtalamiz uslubiyatida uslublarda ularga raddiya berish uchun masalan dahriy toifalarga raddiya berish uchun ularni aql bilan chunki aql hujum qilyapti aql bilan yer <laughs> tishlatilgan keyinchalik masalan nasroniylar <laughs> Eh, yahudiylar eh, islomni qabul qilmagan boshqa din vakillarining xuruchlariga ularning uslublari bilan rod berilgan keyin undan keyin islomni tan oladiyu lekin havorij bo'ldi motazila bo'lib ketgan jahmiya bo'lib ketgan har turli qadariyat tushunischasidagi odamlarga kitobi sunnatdan dalillar bilan javob berib va ular keltirgan aqlga aqliy dalillar bilan mujodala qilingan kitobning uslubi qanday kitobni uslubi agar bir masalani yoritilayotgan bo'lsa qaysi toifaga raddiya berishga qaraladi qaysi toifaga raddiya berilyapti buni e'tiborga olinadi birinchi o'rinda qarshi toifaning so'zlarini keltiriladi va ularning davolari so'zlarini keltirib uni orqasidan ularning dalillari keltiriladi keyin ularni so'ziga va shubhalarini bartaraf qiladigan dalillarni imom botiriddiy rahimulloh keltiradilar agar o'sha masalan bir toifaga qarshi raddiya beryaptilar uning so'zini keltirdilar ularni dalillarini keltirdilarda unga raddiya beryaptilar mana shu raddiya asnosida boshqa toifalarning fikrlari ham shu raddiyada urchib ko'rinib qolsa unga ham raddiyani ko'rsatib berib ketganlar va dalillarni eng oxiri oxiri xulosa yasayotgan paytda ahli sunna val jamoaning bu ma'noda usuli mana bu deb keltirgan inshaalloh buni mavzularni ichida to'xtalamiz endi qarshi tarafda e, muxolif yo'q yo havorij yo'q yo mo'tazili yo'q bir mavzu bor u mavzu umumiy mavzu va musulmonlar ichida bu mavzuga qanday qaraymiz degan savol tug'ilgan bu savolga qanday yechim bo'ladi kitobda avvalo naqliy dalillarni keltiradi asosan qur'on oyatlaridan naqliy dalil keltiradi masalan deylik alloh taoloning jism e, deb isbot qilamizmi va jismun la kal deymizmi desa u kishi yo'q deydilar nima uchun desa chunki kitobu sunnatda ollohni jism degan nom kelmagan buni ko'ramiz inshoolloh bularsi nima uchun man urg'u beryapman tagini chizyapman birodarlar sizlardan bitta iltimos bor avvalo o'zinglarga manfaat o'laroq bu darsni imkon qadar ruchka qalam bilan qog'oz bilan o'tirib man urg'u berib tagini chizadigan mavzularni chizib qo'ying chunki siz endi qarshingizda maydonda havorij yoki hashaviy tushunchadagi salafiy davoni qilayotgan odamlarning har turli tuhmatlariga shu man sizlarga chizib oling degan gaplarim bilan raddiya bera olasiz va mana shu gap bilan ularning e'tiqod tushunchalarini yer tishlata olasiz chunki ular tuhmat qilyapti nima deganida imom moturidiylar kitob va sunnatni hujjat deb bilmaydi degan edi bugunning hashaviylaridan biri lekin biz kitobni o'rganarkanmiz imom abu mansur moturiydiy rahimahulloh umumiy mavzularda alloh taoloni jism desa bo'ladimi desa bo'lmaydi deydilar umumiy mavzu nimaga desa naqliy dalil keltiradilar ya'ni naqlda yo'q deydilar allohni jism deyishimiz uchun ollohga nisbatan ollohni jism degan oyat keltirishing kerak yoki hadis keltirishing kerak deydilar bu naqliydadir va aytadilarki jism demasligimiz uchun boshqa jismlar xuddi narsalardan tarkib topganga o'xshagan alloh subhanahu va taolo narsalardan malekulalardan tarkib topmagan jahongir siz dars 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 degan narsani yozmang xalaqit qilyapsiz siz yozmang iloji boricha shu dars dars degan narsani ko'payib ketyapti trollarga e'tibor bermanglar trollarni o'zini joyi bor va aytadilarki jism desak tamsil bo'ladi alloh taolo quronda nima deydi laysa shay şey alloh taolo hech bir narsaga o'xshamaydi hech bir narsaga o'xshamaganligi uchun kitob va sunnatda kelmagan ismni Allohga nisbat bera olmaymiz deydi mana bu uslublaridan kitobni bu uslubni bu uslubni bu o'rgansangiz bugun imom moturidiyga kitob va sunnatni aqidada hujjat deb bilmaydi degan gaplarining ochiq oydin tuhmat ekanligini ko'ramiz inshaalloh kitob davomida ham buni o'rganib chiqamiz keyin e, allohni jism deyishligimiz emas degan gaplariga jism e, deyishimiz emas degan gaplariga kitob sunnatdan dalilni keltirgandan e, keyin asosan kitobdan qur'ondan keltiradilar kitobi tavhidda usul qur'onga suyanib aytiladi keyin orqasidan o'sha jism şey, desak bo'ladiyu de degan yunon falsafasi bilan ta'sirlangan o'zlari kalom ilmi bilan islomni aqidasiga xuruj qilayotganlarning e, mezoniga ko'ra aqlan ham alloh taoloni jism deyishlik joiz emasligini misol keltiradilar jahongir ho'p debdilar alloh barakot bersin rahmat e'tibor bermanglar trollarga biz inshaalloh ilmni davom ettiramiz bu trollarning pitirchilashi tipirchilashligini to'g'ri tushuninglar ular kutmagan joyidan zarba yeyapti shuning uchun bu masalalarda sabr bilan bu ilmni inshaalloh davomiy qilib boramiz alloh taolo bizga kuch quvvat ato qilsin haq yo'lda ekanligimiz aniq buni zohir qilib qarshimizda turgan muxoliflarni jig'ini ezib qo'yishlik uchun bu harakatni boshladik kitobning usullaridan yana biri e, abu mansur maturidiy rahimaulloh e, har bir davolarni qilib kelgandan keyin ahli sunna val jamoaning nazdida a <laughs> e, mezon metod nimadan iboratligini o'sha bahsning eng oxirida keltiradilar bu ham kitobni usullaridan biri yana kitob asosiy qismi islomni haq din deb bilmaydigan odamlarga raddiya sifatida qaratilgan biz kitobni hammasini o'qimaymiz sababi biz hozir dahriylar haqidagi bahsni markazlashtirib olganimiz yo'q biz bugun imom moturidiyni adashgan deb haddidan oshib maydonga chiqib olib tursukchang sakrayotgan uchta to'rtta o'sha avrati ochiq odamlarga qarshi raddiya beryapmiz ularga biz matoh berib avratingni bekit deyish uchun qilyapmiz shuning uchun dahriylar to'g'risida ba'zi suhbatlarni ichida gapirib ketarmiz lekin asosiy bahs maturidiy rahimaullohga sakrayotgan e, odamlarga raddiya bo'lganligi uchun o'shanga urg'u beramiz lekin kitobning asosiy qismi birodarlar o'sha islomni haq din deb bilmaydigan odamlarga qaratilgan lekin o'sha orada mutazilalar jahmiylar qadariylar jabriylar karromiyalar qarbatiylar kabi e, aqida islomni tan olganu o'sha aqida bilan e, noto'g'ri tushunchalarga e, moyil bo'lgan odamlarga raddiya berilgan unga alohida to'xtalamiz shuning uchun yuqorida aytganimizdek bu uslubda islom va e, payg'ambar alayhissalotu vassalomni tan olmagan odamlarga raddiya berar kan kitob unda aqliy dalillar birinchi planga chiqariladi mana shuni siz bilan biz ya'ni tagga chizib qo'ying e, ya'ni daftaringiz bo'lsa yozing yana bir ikkinchi iltimos bu suhbatni ko'proq tarqalishligiga inshaalloh hissa qo'shing e, o'sha dahriylarga qarshi berilgan gapning o'zini kesib olib bugun sizni bizga o'q mana qaranglar bular kitob va sunnatni qabul qilmas ekan aql bularda ustun turar ekan degan gaplarini kitob kimga qarata e, yozilganini berkitsa ma'no o'zgarib ketadi mana shu xiyonatni biz bilib qo'yishimiz kerak bu xiyonat bu man buni misolini ko'p keltirdim ya'ni bugun hayotimizda odamlarning zehni tushunchasiga yaxshiroq tushunarli bo'lsin uchun misol keltiryapman birodarlar e, masalan e, man ro'mol diniy kiyim emas degan jumlani kimga aytganligimni berkitib bu jumlani o'zini kesib olib musulmonlarning ichiga ro'mol o'rayib yurgan hijob o'rab yurgan ayollarimizga qarshi gapirdi degan ma'noda talqin qilib montaj qilsa nima xulosa kelib chiqadi meni musulmonlarga qarshi dinsiz hijobni tan olmaydigan olloh farz qilgan narsani inkor qilgan kofir deb talqin qilishlikka sabab bo'ladi va bu sababni qilishyapti demak mana bu kitob kimga raddiya berayotganligini aniqlab o'zlashtirib olmasak uning orasidan kesib olingan jumlani ma'nosiga ko'ra biz bu zotlarni adashgan deyotgan odamni yengil ma'noda yuziga tupurishimiz kerak xuddi mana shu montajni qilayotganlar bilan bir xil ish qilishayotgan bo'ladi ular ham mening jumlamni kimga qarab aytilganimni bilsangiz gapim nihoyatda to'g'ri ekanligi et kelib chiqadi shar'iy nuqtai nazardan shariatni himoyasi uchun aytilgan gap bo'lib chiqadi xuddi shun singari kitobning uslubida dahriylarga də qarshi aytilyaptimi bu dalil uni o'rganish kerak va albatta ko'ramiz islomni tan olgan allohga jism isbat nisbat berayotgan toifalarga raddiyalar keltirar ekan abu mansur motriddiy rahiul birinchi o'rinda naql turadi deydilar naql turadi kitobi sunnat birinchi o'rinda turadi chunki g'ayb masalalarini inson o'zining falsafasi bilan aqli aqli bilan topishi mumkin emas deydilar kitobda uchta asosiy unsur bor ya'ni bu kitobda uchta asos bor birinchi ilohiyot masalasi ilohiyat masalasiga ollohni bor deb bilish masalan dahriylar bilan bahs bo'lyaptiku ollohni bor deb bilish ollohni hech ge narsaga o'xshamaydigan zot deb bilish ollohni yagona zot deb bilish yagonaligining e, sifati qanday masalan birni yarmi bor to'g'rimi yarim yarimni qo'shsa bir bo'ladi alloh taolo yarim yarimni qo'shsa bir bo'ladigan emas yagona zot u birligi vohid emas ahad ma'nosida vohid ham ahad ma'nosida ya'ni la sharika lahu sherigi yo'q ma'nosida undan tashqari ollohning sifatlari biz ollohni tan oldik yakka ekanligini ishondik endi uni sifatlarini qayedan bilamiz desa ilohiyat mavzularida de, ollohning sifatlarini o'zining kitobidan bilamiz deydi imom moturidiyning usublari bu kelamiz buni imom moturidiy aytayotgan gaplarni bugun kitobu sunnatdan ular dalil sifatida foydalanmaydi deyotgan odamlar o'ta xatarli xiyonatga qo'l urayotganligini ko'rib turibmiz biz va boshqa birodarlarimizga ham buni ko'rsatishlikka harakat qilyapmiz inshaalloh bu mavzularda ko'rasiz ko'rasiz imom moturidiyning naqadar kuchli salafning aqidasi bilan qurollangan ekanligini ko'rasiz Inshaalloh. va siz ham birodarim buni yaqin do'stlaringizga ko'rsatishlikda biz bilan birga bo'ling oddiy bu suhbatlarimizni tarqatib ko'pchilikka yetib borishligiga xizmat qilsangiz alloh taolo inshaalloh ajrda barchalarimizni sherik qilsin ikkinchisi nubuvat masalasi mana Allohni tan oldik yakkaligiga iymon keltirdik sifatlarini isbot qildik o'ziga loyiq bo'lgan sifat bilan iymon keltirdik kayfiyatlariga kirishmaslik to'g'risida mavzularni tushundik endi bu olloh subhanahu va taolodan bizga xabar kelganmi kelishligi kerakmi zarurmi kelmasa aqlimiz bilan ollohni tan olib o'zimiz to'g'ri yo'lni topib keta olamizmi topib keta olsak naqadar topib keta olamiz topolmay qolsak kimga muhtojmiz desa nubuvvatga muhtojmiz nubuvvatning zarurati to'g'risidagi bahsni eng ko'p va eng e, ya'ni yetarli darajada imom moturiddiy rohimahulloh bahs qilganlar masalan e, bu masalalarda bu masalalarda abu hanifa rahimahullohning aqida borasida kitoblari bor lekin abu mansur moturiddiy rahimahulloh qo'ygan tartibda batafsil yoritish masalasida emas asosiy narsalarni mujmal e, zikrlari kelgan lekin imom abu mansur maturiydiy rahimaulloh bu masalalarda nubuvat masalasini avval o'zlaridan oldin e, tarqoq tar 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 holda turgan mavzularni bir joyga jamlab qolganlarning barchasi imom maturidiydan keyin nubuvat masalasi to'g'risida kim bahs yuritgan bo'lsa imom maturiddiy rahimaullohning tariqasidan ketishligi sabab bo'lganlar ishtihodda i̇şte usulda imom shofiiy usulni asos qildilar keyin hanafiylar buni o'zlashtirdi va usulga qurildi deymizku bu ilmiy suhbatlarimiz bular buni qayta qayta eshitganingizda tushunasiz xuddi shu masalada nubuvat masalasini batafsil yoritganlar kitobda shu narsa bor uchinchisi samayyot masalalari samaiyot masalasiga kelib to'xtalamiz samiyyot o'sha şey, eshitishlik bilan qabul qilish kerak bo'lgan masalalar buni ham usullarini inshaalloh keltiramiz demak imom e, abu mansur maturidiy rahimahulloh e, o'z fikrlarini tushuntirish jarayonida ma'rifat nazariyasini ishlab chiqqanlar yuqorida aytdik ma'rifat nazariyasi inson e, biror narsa xususida masalan mana shu narsa qo'limizda e, turibdi bu haqida ma'rifat hosil qilish uchun qanaqa vositalarga muhtoj bo'ladi buni qo'limizdagi narsani qanaqa pul bilamiz nima ekanligini bu haqida qanday ma'rifat hosil qilamiz desa buni deydi u kishi ilhom yoki tavakkul bilan topib bo'lmaydi deydi ilhom masalan o'ylab tushimga kirsa buni nimaligini bilib olaman deyish ma'rifatni asosi emas ma'rifat, marifat nazariyasiga zid yoki qur'a tashlashlik qur'a tashlash bor a kelinglar buni biz falon falon narsa deymiz qur'a tashlaymiz qur'an orqali buni nimaligini bilamiz bo'lmaydi bu masalan folbinlik shundan masalan ma'rifat nazariyasini to'g'ri anglamagan tushunmagan odamlar bir narsasini yo'qotib qo'ysa turmushga chiqolmay qolsa boshiga bir mushkul tushsa folbinga boradi nimaga folbin orqali o'zini ma'rifatini hosil qilmoqchi bo'ladi bu mutlaqo noto'g'ri ekanligini mana shu nazariya orqali isbotlaganlar narsalarning haqiqatini bilish ma'rifat nazariyasi uchta vosita bilan bilinadi deydilar imom abu mansur maturidi rahmulloh birinchisi his bilan bilinadi ikkinchisi xabar bilan bilinadi uchinchisi fikr bilan tafakkur qilish bilan bilinadi bu nimalardan iborat desa masalan his bilan bilish dahriylarga raddiya sifatida kerak bo'ladi nimani his bilan bilamiz biz mavjud san'atni ko'rib bu mavjud san'atning paydo qiluvchi san'atkor borligini his qilamiz ma'rifat nazariyalardan bittasi his qanday qilib ollohni bilamiz desa dahriylarga aytamizki bu narsalarni kim yaratgan oxiri nuqta qayoqqa boradi alloh taologa boradi mana bu his qilish nazariyasi birinchisi ikkinchisi xabar orqali bilish nazariya ma'rifatni xabar orqali bilamiz xabar uch qismga bo'linadi birinchisi payg'ambarlardan keladigan xabarlar payg'ambarlarning bizga keltirgan bizga yetkazib kelgan xabarlari xabarlari orqali ma'rifat hosil qilamiz masalan qabr azobi haqida qayerdan olamiz ma'rifatni payg'ambar alayhissalotu vassalomdan kelgan xabarlar orqali bilamiz farishtalarga iymon keltirishni qayerdan bilamiz farishtalar to'g'risida qanday ma'rifat hosil qilamiz xabar orqali ma'rifat hosil qilamiz allohning ismi sifatlari to'g'risida qanday ma'rifat hosil qilamiz u kitob va sunnatda bizga kelgan xabarlar orqali ma'rifat hosil qilamiz va xabarlar tariqasi muhaddislarning ishi juda katta tepasida madrasasi bor u orqali bizga ulamolarimiz asosiy yo'lni ko'rsatishgan xabarning ikkinchi turi bor bu umumiy barcha insoniyat tomonidan kelajak avlodga naql qilingan xabarlar buni mutavotir xabar deyiladi ya'ni umumiy ma'noda mutavotir kim bo'lishidan qat'iy nazar kofirmi musulmonmi dahriymi iymonlimi farqi yo'q butun boshli xalq ko'rgan ko'z o'ngida masalan bundan 500 yuz yildan keyin 2020 ming yigirmanchi yilda butun dunyoni koronavirus e, bosdi pandemiyasi tarqadi degan xabarni butun dunyo ko'z o'ngida ko'rib turibdi biz avlodlarimizga aytamiz avlodlarimiz avlodlarga aytadi ular keyingi avlodlarga aytdib 500 yuz yildan keyin bugungi sanada bo'lgan e, e, koronavirus voqeasini odamlar biladi ma'rifat hosil qiladi mana buni mutovotir xabar deydi yolg'onga kelishib olish mumkin bo'lmagan xabar toifasi uchinchisi ohot xabar payg'ambarlarga e, payg'ambarlarning xabarlarini ham taqsimi ikkiga bo'linadi shunaqa asosda undan tashqari ham xabarlar ikkiga bo'linadi ikkinchisi ohot xabar bir kishining sizga yetkazgan xabari ma'rifat nazariyasining ahamiyatini voqealikda haq bilan botimni ajratishlikda naqadar muhim ekanligini bildiradi bu nazariya mana bugun hozir bir odam facebookda chiqishi mumkin youtubeda chiqishi mumkinda meni boshimga palon palon falon ishlar keldi deb yig'lab berdi uning bitta o'zining xabari bilan albatta siz e, zolim taraf bo'lmaysiz mazlumni tarafini olishingiz kerak lekin o'sha xabar xabar o'sha bir kishi tarqatgan xabarni o'zi bilan shu ma'noni ifoda qiladimi o'sha gapni o'ziga his hayajon bilan yoki ilhom bilan yoki qalbingizni e, ya'ni tortgani bilan xulosa yasash to'g'rimi desa yo'q deydi albatta biz zolim tarafda bo'lmaymiz mazlumga qo'ldan kelgan yordamni beramiz bu borada hech kim tortishmaydida musulmon odam hech qachon zolim taraf bo'lishligi to'g'ri emasda lekin xabarni yakka bir gapning o'ziga qurilmaydi ma'rifat qilib bularni keltirganlar inshaalloh suhbatni kitobni ichida davom ettiramiz uchinchisi ya'ni biz xabarni uchga bo'ldik undan oldin his xabar va fikr tafakkur dedik E... tafakkur ham o'sha şey, yuqoridagi hisning bir bo'lagiga o'xshaydi a e, man yuqorida his bilan tafakkurni biroz e, adashtiribman birodarlar xatoni o'rnini to'g'rilab ketaylik his bu havosil xomsa bilan bilinadigan narsalar bizda besh e, xil beshta a'zo beshta his qilish xususiyatimiz bilan narsalarni nimaligini o'rganamiz masalan hid bilish tam bilish eshitish ko'rish va terida ushlab ko'rish teri, teri orqali sezish mana bu 5 ta havos his organlarimiz orqali oldimizda turgan narsaning ma'rifatini bilamiz o'rganamiz uni ikkinchisi xabarlar orqali bizga ushlab ko'rib bo'lmaydigan narsalarni ma'rifatini o'rganamiz keyin tafakkur orqali bilamiz nimani bilamiz mavjud e, borliqqa ko'ra buni yaratuvchisi borligini bilamiz mana bu hozir aytgan gaplarimiz birodarlar bu imom moturidiyning ming yil avval aytgan kitobida islom ummatining aqidasini himoyasi uchun ishlab chiqqan usullaridan biri ma'rifat nazariyalari bularga ki, e, kitob davomida inshaalloh yana e'tibor qaratamiz bu gaplarni ma'rifat nazariyasini e, olib kelganlaridan keyin aytadilarki masalan moddani his qilish bilan e, tarixda o'tgan hodisalarni xabar bilan mavjudotga qarab e, buni yaratuvchisi borligini tafakkur bilan bilamiz degan nazariyani olib kelib aytadilarki endi dinni qanday bilamiz degan savol bunga aytadilarki dinni birodarlar ikkita manbaga suyanib bilamiz birinchisi naqlga keyin aqlga suyanamiz o'zi birinchi aqlni zikr qilganlar birinchi aql va naqlga suyanib biz dinni o'rganamiz bu degani aqlni naqldan ustun qo'ydi degani emas insonni avvalo dinni o'rganish dinga amal qilishi uchun insonda topilishi kerak bo'lgan rukunlardan biri aql agar unda aql bo'lmasa unda naqlning ma'nosi qolmaydi aqli yo'q odamga naqlni ma'nosi qolmaydi sigirga borib oyat o'qib bersangiz ma'nosi yo'q uni sigirga oyat o'qib bersangiz ma'nosi yo'q aql yo'q unda o'shaning uchun aqlni birodarlar birinchi zikr qiladilar chunki aql sog'lom bo'lsa naqlni tahlil qiladi o'sha ma'noda aql bilan naqlni imom moturidiy ma'rifat nazariyasida asosiy dinni o'rganishlik uchun manba sifatida keltirganlar aql va naql nazariyasi dinni to'g'ri tushunishimiz uchun dinni to'g'ri tushunishimiz uchun manba buni e, ya'ni bizga e, nazariy jihatdan nazariy jihatdan e, tushuntirar ekanlar imom matridiy aytadilarki tarixdan bugunga qadar barcha dinni vakillari o'zlarining dinlarini haq deb davo qilishadi har bir dinni haq deb davo qiluvchining orqasida manbasi bor naqliy manbalari bor lekin o'sha manbalarning naqliy e, bizgacha yetib kelgan xabarlarni aql jihatidan tasdiqlaydigani qaysi biri mana bunda aql kerak bo'ladi masalan butparastlar ham o'zining buddasiga sig'inishligini naqliy ota bobolaridan kelayotgan din sifatida sizga taqdim qiladi nasroniylar ham shu yahudiylar ham shu bizni dinimiz haq deydi lekin ular iso alayhissalomni ın ollohni o'g'li deyapti o'zlarining naqllariga suyanib biz aytamizki olloh degan zot unga o'g'il nisbat berishlik joiz emas xuddi ollohga jism nisbat berishlik joiz bo'lmaganidek qanaqasiga o'g'il bo'ladi aqliga to'g'ri kelmayapti bu gapinglar bizni naqlimiz to'g'riroq nimaga bizni naqlda ollohni o'g'li emas iso allohni payg'ambari otasiz tug'ilganku deb aqliy ma'noda sizga hujum qilsa nasroniy biz aytamizki ha otasiz tug'ilgan iso alayhissalomning misoli odamning misoliga o'xshaydik uni tuproqdan yaratdi so'ngra bo'ld dedi bo'ldi otasiz yaralgan bo'lsa ollohning o'g'li bo'lishlikka majbur emas u bu aqliy ma'noda noto'g'ri tushunish yo'q qur'on şu, shuni misol keltiryapti misol tamsil birodarlar aqlga qilingan murojaat hisoblanadi alloh taolo qur'onda nimani misol keltirayotgan bo'lsa shu misolimga iymon keltir deb shu bilan kifoyalan demaydi nima misol kelgan bo'lsa misolda bizni aqlimizga xitob qiladi aqlingni ishlatmaysanmi aqlingni solib ko'rmaysanmi degan ma'nosi bor tagida iso ollohni o'g'li nimaga chunki u otasiz yaralgan otasi olloh bo'ladi bol buni deyapti sizga nasroniy biz aytyapmizki yo'qollohning nazdada isoning misoli adam odamni misoliga o'xshaydi odamni ham tuproqdan yaratib bo'ld dedi bo'ldiku odamni onasi ham yo'q edi otasi ham yo'q edi tuproqdan yaratib bo'ldi dedi inson tafakkuri bilan insonni tushunsang uni onasi bor alloh taolo unga bo'l dedi qornida farzand bo'laveradi to'g'rimi to'g'ri mana shu jihatdan aql aql ma'rifatni dinni o'rganishlik masalasida naql bilan yonma yon turadi biroz tezroq bu bir yog'ini o'tamiz kitobda ulug'iyat masalasi nima haqida gapirilgan bunda imom maturidi rahimaulloh -ra e, malikulyalarni javhar javharlarni paydo bo'lganligini ollohning borligiga dalil qilib keltiradi dahriylarga qarshi masalan e, mavjud narsa malekulyalardan tashkil topgan har bitta narsa o'zining tashkil topishligida nimagadir muhtoj va o'zining inqirozini o'zi to'xtatib qololmaydi mana shu ollohning yagona mavjud zot ekanligini bildiradi chunki bu malekulalar o'z o'zidan paydo bo'lmagan ulug'iyat masalasida birinchi haligi aytdik yuqorida dahriylarga ollohni inkor qiluvchilarga bu e, ya'ni statusni bu tezisni qo'yadilar ya'ni javharlarning paydo bo'lgan narsa ekanligiga uchta vosita bilan e, ishora qiladilar birinchisi xabar vositasi bilan alloh taolo bashariyatga payg'ambarlarga vahiy qilish orqali bu olamni yaratuvchisi va tadbirini yurituvchi parvardigori borligini xabar qildi payg'ambarlarning chindan ollohning elchisi ekani mo'jizalar bilan tasdiqlangan mana bu birinchi naqliy dalil keltiryaptilar ya'ni javharlarni yaratilgan ekanligini aqli bor sog'lom e'tiqodi bor insonlarga alloh taolo payg'ambarlar orqali jo'natdi shay şey kshay dedi barcha narsa halok bo'ladi illa vajha faqat Alloh qoladi mana bu xabarlar birinchi ikkinchi his orqali olamdagi barcha e, narsa boshqa narsaga muhtoj va boshqa narsa boshqa narsaga energiyasini o'tkazadi masalan jonzotlar o'zini hech qachon qanday yaratilganini bilmaydi qanday biz vujudga kelganligimiz e, funksiyalarini biz emasmiz ona qornida qanday shakllandingiz qanday qonga go'shtga suyakka aylandik qanday qilib bizda a'zolar shakllandi hech qachon buni tagiga yetib olmaymiz o'zimiz biz bugun ko'rishimiz mumkin qanday shakllanayotganini lekin o'zimizni qanday shakllanganimizni o'zimiz bilolmaymiz shu bilan birga o'zimizda bir vaziyat bo'lib qolsa uni o'nglolmaymiz mana butun dunyo biz taraqqiyotga ergishdik yigirma birinchi asr dunyoni eng cho'qqisiga yetdik deganda bitta virus chiqib hammani uyga o'tqizib qo'ydi boshi garang hozir eng rivojlanganman degan davlatlarda eng ko'p virus tarqayapti eng dunyoda biz taraqqiyotga erishganmiz dunyoni e, boshqarayotgan millatmiz davlatmiz deyayotganlarda eng ko'p o'lim bo'lyapti biz odamlarni o'limidan e, albatta afsuslanamiz insoniyatni huda behuda o'lib ketishligidan albatta afsuslanamiz bu insonlar hidoyat topib e, saodatli hayotga erishishligini xohlaymiz lekin bu butun dunyoda ko'zga ko'rinmaydigan bir askar tarqab mana man degan oyga chiqamiz marsni egallaymiz degan davodagi jamiyatlarni bosib oldi uyga o'tqizib qo'ydi hammasini mana bu mana bu allohning yagona kuch quvvat egasi ekanligiga eng kuchli dalillardan biri demak hodislar ya'ni narsalarni paydo bo'lishligini birinchi his orqali e, birinchi xabar orqali bilamiz dedik ikkinchi his orqali bilamiz holatni ko'rib haqiqatda hech kimni kuchi yetmas ekan ollohni balosi kelib qolsa deyapmiz hozir yo e, demayaptimi kim hozir e, katta ketadi kim shak keltiradi ollohni quvvatiga hozir ateistlar ham ateistlar ham olloh olloh deb o'tiribdi ya'ni ichidan buni tan olib turibdi demak uchinchisi aql bilan bilamiz barcha mavjudotlarda o'zgarish bor qarang bizni mana jasadlarimiz tug'ilgan paytdagi jasad emas bu har soat har kunda ellik million hujayramiz o'lib ellik million yangi hujayra bizda paydo bo'lyapti har daqiqada har kuni bu jarayon davom etyapti bu jarayon davom etayotganligi uchun tug'ilgan paytimizdagi jasaddan hozir bizda asar ham yo'q o'rniga boshqa boshqa funksiya o'zgarish bo'lyapti soniyada milliard milliard urinishlar bo'lyapti miyamizda yuz milliard funksiya bor ya'ni operatsiyalar bor tolalar bor bu tolalar har kuni necha milliard funksiyani bajaryapti bular barchasi alloh subhana va taoloning qudrati ilohiysi bilan bo'lyapti va buni aql bilan tafakkur qilib orqali yetamiz demak bular hammasi yaratilyapti alloh taoloning ismi sifatlariga ya'ni qur'onda hadislarda bizga keltirilgan rivoyat qilingan ism sifatlarga iymon keltirishimiz borku bu allohning buyukligi ulug'ligiga mana shu mavjudotlar borliqdagi hodisalar bizni aqlan qanoat hosil qildiradi aqlimiz bilan buni tan alloh taoloning barcha sifatlari azaliy alloh taoloning zotiy sifatlari ham fe'liy sifatlari ham azaliy zotiy sifatlari bilan fe'liy sifatlarining ismini biz ikki xil talaffuz qilyapmiz asli bu sifatlar zotiy bo'lsin fe'liy bo'lsin Allohning o'zini sifatlari hisoblanadi abadiy azaliy bu imom Maturidiyning aqidalari bu masalalarda bu asos bunga tuhmat qilayotganlarga bu raddiyani beramiz yana aytadilarki alloh taoloning ismi sifatlari

aql yuritmaymiz bu borada biz o'zimizdan bir narsa qo'shmaymiz degani motridiyning kitoblarida de, keladi bu yuzlab minglab keladi o'rni kelganda buni urg'usini berib ketamiz ya'ni faqat vahiy bilan bilinadi qur'on va sunnatda kelgan barcha ism sifatlarga iymon keltirish vojib imom motiriddiyni aqidalari ashariylarda hattoki ba'zi tavillar ash'ariylarda hatto ba'zi tavillarga buyurish bor imom motridiyning aqidasi salafga e, ergashishlikda ashariylardan ko'ra tafvizga ko'proq e'tibor beraadi beradi ya'ni biz iymon keltiramiz isbot qilamiz fissamoni inkor <laughs> qilasizlar <laughs> deb makonni isbot qilmoqchi bo'layotganlar tuhmat qilyapti birondarlar imom motiriylar sifatni birortasini ibtol qilmaydi hamma sifatlarga iymon keltiramiz qur'onda qanday kelgan bo'lsa shunday uni iymon keltirishlikni qaysi jihatda ahli sunna bo'ladi qaysi jihatda mujassimaga o'tib ketadi uni o'rni kelganda gaplashamiz inshaalloh yana bir narsalarga urg'u beradilar man yuqoridagi gaplarni xulosasini aytib ketyapmizda hozir bu joyda biz kelgan joyimiz o bir yuz nechinchi betdan boshlaymiz o'sha şey, bir yuz nechinchi betgacha bo'lgan narsani kichikroq xulosasini aytyapmiz alloh taoloning zotiy ismlari qanday bilinadi de, desa alloh taoloning ismlarining siyg'asida sifat bo'lsa u zotiy ism bo'ladi masalan hay tirikdir tiriklik sifati hay ismida bor hay o'zi ism tiriklik sifati bor olim o'zi olim zot ilm sifati bor ismni o'zida qodir qodir sifati bor ismni o'zida rahmon mehribonlik sifati bor ismni o'zida bular qanaqa sifatlar qanaqa e, ismlar deyiladi zotiy ismlar deyiladi zotiy ismlar ismni o'zida sifat bor u zotiy ism deyiladi ya'ni e, yanayam to'g'riroq aytganimizda sifat bilan ismlangan olim sifati bilan ismlangan bu zotiy ism deyiladi endi zotiy sifatlar qanaqa bo'ladi desa zotiy sifatlar e, mastar bilan kelgan ya'ni tuslanmagan shaklda kelgan ismlar zotiy sifatlar deyiladi masalan haymasu hayot allohning zotiy sifatlaridan ilm zotiy sifatlaridan qudrat zotiy sifatlaridan rahmat e, zotiy sifatlaridan rahmon zotiy ism iedi rahmat zotiy sifat bo'ldi hay zotiy ismi edi hayot e, zotiy sifat bo'ldi olim zotiy ismlaridan edi ilm zotiy sifatlaridan mədə bo'ldi mana e, bunga o'xshagan narsalarni kitobning uslubida o'rganib chiqamiz nima uchun kerak chunki alloh taolo osmonda o'tiribdi degan alloh taolo osmonda deyapmiz degan odamlarni qanday tushunishimiz uchun bu fundament kerak bu fundament bo'lmasa Ta alloh taologa jism isbot qilib hatto arshni ustida de o'tiribdi de deyishgacha borishganlari bor bor bu hazil gap emas shu bugungi kunda shu bugungi kunda Ta alloh taoloni jism deb atashligimizni hech qanday e, ya'ni yomon joyi yo'q alloh taoloda had bor chegara bor boshqalarni chegarasiga o'xshamagan chegara bor degan gaplarni gapirganlar bor biz kitoblarni keltiramiz bugungi salafiylarning imomlari aytyapti bu gaplarni mana bu tushunchalar mana bu usullardan e, e, bebahra mosuvob bo'lib qolgan odamlar tushgan chuqur bu undan biz qutulishimiz kerak moturiiylarni bu ma'noda ustun jihatlarni keltirishimiz kerak yana imom moturiddiy rahimaulloh alloh taoloning salbiy bo'lgan sifatlari degan istilohni keltirganlar salbiy degani bizni o'zbek tilimizdagi e, ya'ni yomon sifatlar degani emas salbiy degani bir narsani inkor qilish yo'q deyish bu bilan alloh taoloni maxluqqa o'xshatadigan sifat chiqib qolsa o'sha maxluqqa o'xshashligini inkor qiladi yo'q alloh taolo bunday emas alloh taoloning qo'li bor odamlarni qo'liga o'xshagan emas yoki qo'l lug'atiga aloqador jism maxluqqa aloqador jismga tegishli sifat emas qo'l sifati desa buni salbiy sifat deyiladi sifat qo'l deb isbot qilamiz yad qur'onda kelgan yad deb isbot qilamiz hattoki buni abu hanifa kitoblarida yad e, allohning qo'li qudrati demaymiz e, ya'ni faqat yad deganda qayerda qo'l qudrat deb tarjima qilinadi demaymiz yadni isbot qilamiz lekin yadni forschasiga qo'l deb tarjima qilmaymiz deganlar mana bu nozik jihatlar bularga to'xtalamiz yana bugun mavzuyimizni ya'ni keyingi mavzuyimizni allohni jism desak bo'ladimi degan mavzuda boshlaymiz shunga ham kichkina muqaddima yasaymiz alloh taoloni jism desa bo'ladimi a e, masalan alloh taolo jism desak jism ya'ni molekulyladan tashkil topgan jism deganga o'xshagan desak la kal ajsan <acsem> boshqa jismlarga o'xshamaydi desak bo'ladimi bugungi salafiy tushunchadagilar bu masalada nima deyapti de? salafda e, haqiqiy salafimizni o'zida bu masalada qanday qaraladi e, bugungilar bilan e, motridiy aqidalari kim ahli sunnaga yaqinroq kim ahli sunna haqiqiy ma'noda uni inshaalloh kelasi darsimizda o'rganamiz birodarlar mana shu o'rinda suhbatimizni yakunlaymiz alloh subhanalo taolo bugungi darsimizni manfaatli qilgan bo'lsin inshaalloh balki shomdan keyin alohida boshqa mavzular bo'yicha yana yuzlasha olishimiz mumkin ha subhanaho taolo barchalarimizni o'zini dinini to'g'ri o'rganib unga amal qilib borishimizda o'zi yordamchimiz bo'lsin subhanakllohimva bi hamdik نشهد ان لا اله الا انت ونستغفرك ونتوب اليك واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي